Hamaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana Kinomen kanali. Bugungi videomizda erining ukasi bilan o'ynashgan bir ayol haqida batafsil to'xtalib o'tamiz. Kanalga yangilar obuna bo'lib like bosishni unutmang. Demak, sizlar uchun biz boshladik. Film er-xotin o'zaro gaplashib turgan joydan boshlanadi. Erkakning ismi Ignatio, ayolning ismi esa Zoe. Albatta, ular er-xotin. Bir kuni mehmondorchilikka borish arafasida Ignatio o'zining xotiniga sal torroq ko'ynaklarini yo'qotib, ibohayo bilan kiyinishni tavsiya beradi va ular farzandli bo'lmayotganliklari tufayli cherkovga borishadi va ruhoniy bilan ko'rishib, u bilan o'zaro gaplashib olishadi. Farzandli bo'lishda cherkov ularga yordam berishi haqida Zoe'ning onasi bilan gaplashishadi va uning maslahatlarini olishadi. Shundan so'ng Zoe o'zining ishxonasiga borib Gonsalo bilan ko'rishadi, ya'ni Gonsalo erining ukasi. Ular o'zaro turmush tarz, hayotiy va boshqa har xil narsalar haqida batafsil gaplashishadi. Shu bilan er-xotinlar yana tunni o'tkazishadi va ertangi kuni esa Zoe yana erining ukasi bilan ko'rishadi. Ular o'zaro yolg'iz bir xonada suhbatlashadi. Zoe esa eridan nolayotganligi va tunda unga yaxshigina aloqa bilan o'ziga ehtirosli munosabatlar bera olmayotganligini pesh qilib gapiradi. Uni suratga olib qo'yishni ham tavsiya beradi va o'zi bilmagan holda eriga telefon qilib yuboradi. Eri esa telefonni oladi, buni Zoe bilmasdi. Bu paytda esa Zoe erining ukasiga ular kechasi yaxshigina qoqisha olmayotganligi, eridan qoniqmayotganligini aytadi. Eri esa buni eshitib qolib judayam jahli chiqib ketadi va uning kitobini yerga otib yuboradi. Ayol esa yarim yalang'och bo'lib shu zahotiyoq kitobni suvdan olib chiqadi. Ertangi kun yana ular o'zaro ko'rishib, gaplashib olishadi. Bu paytda esa eridan qoniqmayotganligi tufayli kechalari u bilan aloqa qilishini tavsiya beradi. Zoe haftada hech bo'lmasa 1-2 marta u bilan aloqa qilib uni qoniqtirishni undan iltimos qilib so'raydi. Eri esa buni bilmasdi. Undan jahli chiqqan va arazlab yurgan payt edi. Eri unga unchalik ham e'tibor bermasdi. Zoe esa bundan ozgina noligan, lekin o'zining aybi borligini his qilardi. Shu bilan bir kuni Ignatio o'zining ish safariga ketadigan bo'ldi. Zoe esa uyda o'zi yolg'iz qoladigan bo'ldi va ularning uyiga kechasi erining ukasi keldi. Bu yerda esa Ignatio xotinini alda boshqa qiz bilan qoqishayotganligini ham bilib olishingiz mumkin. Lekin bu yoqda sen shohida yursang, men bargida yuraman deganlardek, erining ukasi bilan sekin-asta ehtirosli munosabatlar bilan kirishishni boshladi va unga ko'rgazib yarim yalang'och bo'lib va butunlay yalang'och holatda ham erining ukasiga o'zaro hamma joyini ko'rsatib, ehtirosli munosabatlar qilishdi. Erining ukasi suyukalsa ham unga indamadi va sekin-astalik bilan ehtirosli munosabatlarga kirishdi va yaxshilab kechasi bilan qoqishib chiqishdi. Bu kunda o'zining eridan anchagina noligan, lekin erining ukasidan juda ham xursand bo'lgan Zoe kunni yaxshi boshlab oldi. Shu bilan Zoe erining ukasi bilan har kuni pizdes qoqishadigan bo'ldi. Erining ukasi ham akasining xotinini juda ham qoqaverib kayfiga tushib qoldi va ular har kuni mazza qilib qoqishadigan bo'ldi. Bir kuni yarim yalang'och holatda issiq suvda Zoe cho'milayotgan paytda o'zining eri kelib qoldi va u yaxshilab o'pishayotgan paytda esa suv issiqligiga chidolmasdan eri chiqib ketdi. Shundan so'ng Zoe o'zining somsalarini ko'rsatib erining ehtirosini qo'zg'amoqchi bo'ldi. Unga sekin-astalik bilan suyukalishga kirishdi, lekin eri baribir ham uni xohlamadi. Kechasi ham ozgina suyukaldi, lekin eri baribir ham undan voz kechdi. Ertangi kun ham ular uchun noxush boshlandi. Baribir ham ular farzand ko'rolmayotganligini onasi bilan muhokama qilishdi. Bu paytda esa erining ukasi yaxshilab quchoqlab o'zini xotinini mazzasini qochirib qo'ydi va biroz o'tib orqasiga qoqishni ham boshladi. Albatta, o'zining xulruqo kennoyisini mazasini qochiraverib, Gonsalo ham kayfiga tushib qolgandi.
Lekin erkak o'zining xotinini qoqilayotganligini sezib qoldi va ukasining oldiga borib, u bilan urushishni boshladi. "Nega bunday qilyapsan?" degan ma'noda gapirganda, uni yoshligida kamsitganligini pesh qilib, o'zini ukasi xotinini har kuni ichiga berayotganligini batafsil aytib berdi. Albatta buni eshitgan Garnacho ukasiga ham, xotiniga ham nihoya qo'yganini rasman e'lon qildi. Bu yoqda esa vaqtlar o'tgach Zoya erining ukasidan homilador ekanligini unga aytib berdi. Gonzalo esa bolani oldirib tashla, bunda meni aybim yo'q, o'zing xohlab kelding deb unga gapiradi. Zoya esa javob berolmay joyida qolib ketadi. Gonzalo esa hech qachon bundan uyalmagansan deb ham qo'yadi. Albatta Kenno esa Joya ekanligini yaxshi bilardi. Shuning uchun ham akasidan alamini olish uchun har kuni akasini xotinini yaxshilab paqillatardi. Albatta bundan har qanday yaramas uka foydalanib qolishga harakat qilardi. Xullas, bizning Zoe, yaramas J. Zoe o'zining eriga doimgidek yana qo'ng'iroq qilib undan uzr so'radi. Xullas, barchasi uchun uzr. Men buni xohlamagandim. Nima qilay, axir to'shakda biz hech qachon mazza qilmaganmiz. Lekin buni barchasini men ortda qoldirib, sen bilan birga bo'lishga qaror qildim deb aytadi. Bola ham albatta tug'iladi. Vaqtlar o'tgach Gonzalo o'zining kompyuter orqali bola tug'ilishini ko'radi va mehri oshib ketib, bolani o'zini farzandi deb qabul qilishga qasam ichadi. Shunday qilib bolani ular o'rtada katta qilishga mehr berib, o'zlarini farzandi deb qabul qilishga o'zlaricha kelishib olishadi. Shunday qilib ularning oilasi baxtli, saodatli umr kechirishadi. Albatta doimgidek filmlarda boshqasiga qoqilib-qoqilib o'zining eridan uzr so'raydigan Feferolarni ko'raverib ham o'rganib qoldik. Albatta do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa, like'laringizni ayamang. Hammaga rahmat.